Ijtimoiy tarmoqlarda Putin Shimoliy Koreya bilan birlashdi. Endi urush avjiga chiqadi nomli videolar tarqalmoqda. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Shimoliy Koreyaga tashrif buyurdi. U ushbu mamlakat yetakchisi Kim Chen Inga Pxenyan aeroportida shaxsan kutib olgani uchun chuqur minnatdorchilik bildirdi. Bu haqda Koreya Markaziy axborot agentligi xabar berdi. Har ikki davlat rahbarlari qo'l berib quchoqlashdi. So'ngra Kim Chen In Rossiya prezidentining maxsus mashinasiga o'tirib, uni faxriy mehmonlar uchun mo'ljallangan Kumsusan qarorgohiga shaxsan kuzatib qo'ydi. Ajoyib tungi manzara fonida Pxenyanning go'zal ko'chalari bo'ylab yurgan oliy rahbarlar o'z fikrlari bilan uzoqlashdilar hamda Shimoliy Koreya va Rossiya o'rtasidagi munosabatlarni yanada ishonchli rivojlantirish bo'yicha fikr almashdilar, deyiladi xabarlarda. Putin Shimoliy Koreyaga 18-iyun kuni kechqurun yetib keldi. Bu uning Shimoliy Koreyaga ikkinchi tashrifi. Birinchisi 2000-yil iyul oyida bo'lib o'tgan. O'shanda Rossiya prezidenti Shimoliy Koreyaning amaldagi rahbari Kim Chen Inning otasi bilan uchrashgan. Rossiya rahbariga joriy safarda bosh vazirning birinchi o'rinbosari Denis Manturov, bosh vazir o'rinbosari Aleksandr Novak, mudofaa vaziri Andrey Belosov, tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov va boshqalar hamkorlik qilmoqda. Tomonlar savdo-iqtisodiy aloqalarni mustahkamlash hamda qishloq xo'jaligi, energetika, transport va xavfsizlik sohalarida hamkorlikni muhokama qiladi. Nodon Sinmum nashriga yozgan maqolasida prezident Putin Moskva va Pxenyanning g'arb nazorati ostida bo'lmagan savdo va o'zaro hisob kitoblar muqobil mexanizmlarini ishlab chiqish va boshqa rejalar haqida gapirdi. Bundan tashqari Putin Kim Chen Inga Ukrainadagi mojarodagi qo'llab-quvvatlagani uchun minnatdorchilik bildirib, Moskva ayyor dushmanga qarshi turishda Pxenyanni qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. Internet tarmoqlarida Moskva Ukrainani ayyor dushman deya nom bergani hamda urushda Rossiyaga Shimoliy Koreya prezidenti chin ko'ngildan yordam berayotgani ham keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda.